bazı xüsusiyatını alohida e'tirof etiladi mana shunday sifatlar bilan. Shuning uchun huquqan bu yerdagi odamlarda munosabati so'zlaridan, muomalasidan ham bilinadiki, so'zlashganda qo'qonlikmisiz degan savol shundan kelib chiqadi. Nisbatan muloyim gaplashiladi. Shuning uchun huquqandga huquqandi latif sifati azaldan qo'shib aytilgan. Bu ko'xna kentning tarixi uzoqlarga borib taqaladi. Arxeologlar olib borgan tadqiqotlari asosida Davayn davlatining katta shaharlaridan biri aynan Qo'qon shahri o'rnida bo'lganini aniqladilar. Qo'qon shahridagi tepa qo'rg'ondamiz. Qarang, shundoqqina oddiygina tepalik, ammo unsiz yotgan bu tepalikning yonidan o'tib ketib, mana shu yerda, mana shu tuproq qatlamlari ostida qadimgi sivilizatsiya, shaharlar paydo bo'lgan hatto xayolimizga ham kelmaydi. Yaxshi hamki qadimshunoslar, arxeologlar bor. Arxeologlar bu yerda qazishma ishlarini olib borishdi. Bu yerda o'sha shaharlarga xos bo'lgan madaniy qatlamni topishdi. Mana shu tadqiqotlar orqali ular Qo'qon shahrining yoshini 2000 yildan kam emasligini aniqlashdi. Qo'qonning ilk o'rni tepa qo'rg'on. Qo'qon mana shu mumtoz va qadimiy joy bo'lmoq tepa qo'rg'ondan boshlanadi. Qo'qon So'x daryosini havzasida joylashgan, ya'ni So'x daryosi bir necha irmoqlarga bo'linib oqadi. O'sha nimadan So'x tog'larining orasidan chiqqandan keyin shunda Oqsoy, keyinniki Qo'qon soyi deyiladi hozir. Shu Qo'qon soyini o'ng qirg'og'i, chap qirg'og'larida Milattan oldingi 7-8 asrlar shu yillar o'zlashtirib dehqonchilik qilingan ekan. Lekin biz tadqiqotlarimiz davomida Qo'qonda tepa qismida So'x soyini tepa yonbag'rlarida, qirg'oqlarida eng qadimgi ana shu tosh davridan ham yuqori paleolit deydi, ya'ni so'nggi paleolit, tosh davrining so'nggi davri. Bundan 70 ming, 60 ming yil burun o'sha yerlar inson tomonidan o'zlashtirilgan, ya'ni nima ochiq joylarda, ko'llarda bo'yida yashashgan ekan. Keyinchalik dehqonchilik asosan shu So'x soyining atroflarida milloddan oldingi 19 asrlarda boshlanadi. Lekin Qo'qonning o'zi hududi 7 asrda milloddan oldingi o'sha yillarda o'zlashtirilib dehqonchilik qilingan ekan. Lekin o'sha yerda bironta dehqonchilik qarorgohi atrofida bormi, uni biz ko'rmadik. Chunki u davrlardan juda uzoq davr bo'lganligi uchun ko'p yer qimirlashlar bo'lgan. Shunda qadimgi butun manzilgohlar hammasi yer tagida qolib ketgan. Shuning uchun bizga to'g'ri kelmagandir, lekin o'sha dehqonchilikni izlarini topdik. Lekin birinchi o'sha qarorgoh, ya'ni manzilgoh sifatida shakllangani milloddan oldingi 2 asrda. Bu ikki joyda Qo'qonning markazida Tepa qo'rg'on degan yodgorlik bor. Şu uni ko'p joylar atroflari buzilib ketgan, lekin bir qismi qolgan. O'sha yerda keyin ikkinchisi shaharni tashqarida, hozirgi shaharni shuni chekasida Muyi Muborak degan yodgorlik bor. U yer ham shunaqa miloddan oldingi 2 asrlarda. Miloddan oldingi 1 asrning oxiri, milodiy eraning 1 asrining boshlarida o'sha Tepa qo'rg'onda shu urbanizatsion jarayon deydi, ya'ni shaharlashuv. Shaharlashuv rivojlanib, o'sha davrda shu yerda qala sifatida vujudga keladi, ya'ni shaharni birinchi Qo'qonni ilk davri deb oldik, o'sha qadimgi tak davri, chunki u yerda ishlab chiqarish, sopol idishlar hammas shahar hunarmandlariga mos, lekin biz o'z davridagi devorni u yerda topolmadik, lekin Muyi Muborakda devorni ham topdik. Shularni ikkalasini asosida Qo'qon demak shakllanishi milloddan oldingi 2 asrda boshlangan, lekin shahar sifatida hozirgi shaharning o'rnida Tepa qo'rg'on hududida bundan 2000 yil burun o'sha yerda shahar ilk shahar paydo bo'lgan ekan degan xulosaga kelgan edik. Qo'qonning qadimgi nomi ilk manbalarda Xo'qan deb nomlangan. Bu arab tarixchilari Ibn Havqal, Al-Sahriy hamda Yoqut Hamoyining asarlarida uchraydi. Bu shaharning Xo'qan deyilishiga sabab toza havosi va toza suvi tufayli go'zal shahar yoki bo'lmasa yoqimli hamda shamol shahri degan ma'nolarga ega. Qo'qon deb nomlanishi 9-10 asrlardan boshlangan bo'lsa, to 20 asrning 20 yillarigacha Qo'qon va ko'proq Qo'qon latif, ya'ni go'zal Qo'qon nomi bilan ishlatib kelingan.
Bu 20. asrın 20. yıllardan başlayıp Qoqon deb yürütülmeye başladı. Qadimda savdo bandargohi bo'lmish Qo'qon Hindiston va Xitoyga boriladigan savdo yo'lida joylashgandi. Shuning uchun bu yerda savdo hunarmandchilik yaxshi rivojlangan. Buyuk Ipak yo'lining tarixiy davri 15-asrda tugagan. Eramizdan oldingi asrlardan boshlab 15-asrgacha faoliyat ko'rsatgan bo'lsa, lekin undan keyin karvon yo'llari, suv yo'li, sahro yo'llari, turli shaharlar orqali yo'llar orqali turli almashinuvlar amalga oshgan, savdo-iqtisodiy almashinuvlar amalga oshirilgan. Mana shu karvon yo'lida Xitoydan boshlab kelinadigan karvon yo'lida Qo'qon tranzit ko'prik vazifasini bajargan. Mana shu tufayli Qo'qonda o'ziga xos sanoatchilik, hunarmandchilik, sopol buyumlar, ipak matolarda ishlab chiqarilishi, to'qimachilik va boshqa hunarmandchilik ishlari o'ziga xos tarzda rivoj topgan. Qo'qonda tarixiy manbalarda keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra 40 dan ortiq mahalla hunarmandlar nomi bilan zikr etilgan. Masalan, Novvoylar mahallasi, Shiravapazlar, To'qimachilar, Baxmalbob deydi. Mana shunaqangi ma'lumotlar bilan kelganki, demak, o'sha nomdagi mahallada shu hunar bilan shug'ullanadigan aholi yashagan va o'z faoliyatini ko'rsatgan. Juda ko'p o'sha foto rasmlarga e'tibor qilsak, uylarini oldida usti berkitimlar bo'lgan. Ya'ni tim usti berkitilgan magazinlar uyda yasagan hunarlarini va uyni oldidagi do'konda yasagan ashyolarini, matolarini sotishgan. Hali hanuz mana shu mahallalar saqlangan va hali hanuz mana shu qadimdan boshlab kelinayotgan hunarmandchilik o'ziga xos tarzda davom etib kelmoqda. Yangi davrini boshladi. 1709 yili esa Eskiqo'rg'on qalasi o'rnida Qo'qon xonligi tashkil topgach, Qo'qon uning poytaxtiga aylandi. Istehkom va qal'alar barpo etildi. Qo'qon 18 asrning boshida, aniqrog'i 1709 yilda minglar qabilasiga mansub Shohruh bey tomonidan asos solingan va birinchi hukmdori Shohruh bey deb yuritiladi. Minglar sulolasiga ega bo'lgan hukmdorlarning davrida, ya'ni Abdulkarim bey davrida Qo'qon poytaxt sifatida hamda markaz sifatida shakllangan deyish mumkin. Dastlab Qo'qon 1709 yilda tashkil etilganda Qo'qon, Isfara, Andijon va Marg'ilondan iborat bo'lgan xolos, ya'ni Farg'ona vodiysidan asosan iborat bo'lgan. Undan keyin 1725-26 yillarda Abdulrahim bey davrida unga Xo'jand ham qo'shilgan, O'ratepa ham qo'shilgan. Qo'qonning kengayib borishi Norbota bey davrida, undan keyin uning o'g'illari davrida ham davom etgan. Aynasa Amir Olimxon davrida, Norbota beyning katta o'g'lining davrida Qo'qon hududi yana kengayib, unga Toshkent, Chimkent shaharlari ham qo'shilgan va yana kengayib bo'lgan. Amir Umarxon davrida esa bu shaharga yana bu Qo'qonlikning hududi Oq masjid tomonlarga, Turkiston shahrini egallangan Chimkent, Sayram shaharlari egallanib 1816 yillarda hamda 1817 yilda Shahrixon shahriga ham asos solingan. Muhammad Alixon davrida xonlik hududi yanada kengayib, to Qashqar shahrigacha chegaraga borib yetgan. Bu
1841 yilgacha, aniqrog'i Qo'qon Buxoro amirligi tomonidan bosib olinguniga qadar xonlikning hududi shimoldan Rossiyaning Tashqi Sibir okrugi, janubdan Darvoz, Qarategin shaharlari, g'arbdan Xiva xonligi, Buxoro amirligi, sharqdan esa Qoshqargacha kengayib bordi. Xonlikning markazi Qo'qon obodonlashtirildi, yangi inshootlar barpo etildi. Qo'qon xonligi bunyod bo'lgandan basiga juda katta urbanizatsiya, shaharsozlik ishlari amalga oshirilgan. Har bir xon taxtga o'tirgandan keyin o'ziga xos biron bir me'moriy yodgorlikni qurgan. Bu o'rda bo'lar, daxma bo'lar, masjid, madrasa, maqbaralarni bunyod etishgan. U paytlarda hozirgidek kanalizatsiyalar bo'lmagan, suv chiqarib xalqqa mana shu suvni yetkazib berishga harakat qilishgan, ariqlar ochishgan, o'sha mana shahar tashqarisida mana hozirgacha bu hududlar shu nom bilan saqlanadi. 5 ariq, 6 ariq bu xonlar tomonidan qazilgan ariqlarning nomlari. Nahr-i Ulug' deydi, ya'ni daryolar, soylar ochishgan. Bular hammasi xalqni farovonligini ta'minlash uchun joriy etilgan xayrlik ishlardan biri bo'lgan. Endi mana Chor hukumati tuzumi joriy etilgandan keyin muayyan statistik ma'lumotlar o'rganilgan ekan. Shu yodgorliklarni ro'yxatga olingan ekan. Mana shu ro'yxatlarni kuzatganimizda xonlar tomonidan boyatganimizdek 8ta urda qurilgan. Lekin bizgacha mana faqat bittagina Xudoyorxon urdasini ichki qal'asini qismi saroyning 4dan 1 qismigina saqlangan. 4ta daxma qurilgan bo'lsa, bitta asosiy ichida 2ta tarkiblik malikalar va shohlar daxmasi saqlanib qolyapti. 1888-94 yillar mobaynidagi statistikaga qaraganda 80ta shaharda 80ta madrasa bo'lgan bo'lsa, shundan 9tasi hozirda mavjud. 400ga yaqin masjid bo'lgan ekan. Qadimda qurilgan masjidlardan 75tasigina saqlangan. 24ta maqbara bo'lgan ekan. Bundan 6tasigina bizgacha yetib kelgan xalos. Qo'qon endi vassallikda qabul qilmagan-ku, Chor hukumati mustaqilligingizni topshiring, mayli bizi qanotimiz ostida shu saroyda ichida xonlik qilasiz, tashqarisiga aralashmaysiz, tashqi siyosatga faqat mana shu saroyingiz ichida yashab yurorasiga ma'nodagi vassalliklarni taklif qilganda Buxoro amirligi Xiva xonligi qabul qilgan, lekin Xudoyorxon qabul qilmaydi. Aksincha Buxoro xoni Xiva xonlarga ham maktub yo'llab kelinglar, bu yog'iy, ya'ni yovga qarshi kuchli dushmanga qarshi birlashib jang oboraylik, mustaqilligimizni saqlaylik deb qattiq harakat qilgan, lekin afsuski bu taklifi qabul qilinmaydi. Ular allaqachon vassallikni qabul qilishgan ekan. Mana shu narsa juda ham Chor hukumatiga haqoratli ta'sir qiladi. Lekin mana shu taslimiyatgacha bir hafta o'sha manbalarda keltirilishicha, ayniqsa Mahmud Hakim Yayfoniyning Xullasi Tavoriq asarida juda aniq yozilgan, bir hafta davomida Qo'qon qal'asi zambaragidan o'qqa tutilgan ekan. Bu yerda tik turgan daraxt qolmadi hatto degan ma'lumotlar keltirilganda, o'sha Kappon bozori bor, buni ham Xudoyorxon qurdirgan. O'sha bozordan qal'agacha, ya'ni mana shu urdagacha, saroygacha bo'lgan joylar ayniqsa yongan deyapti. 12 darvozasidan turib o'qqa tutilgan zambaragdan tir parron qilindi deydi. Tinimsiz ko'z ochib bo'lmaydigan darajada yer bilan yakson qilindi. Bir hafta zambarakka tutgandan keyin u yana bir hafta yongan deydi. O'chirib bo'lmaydigan darajada yongan. Shundan kelib chiqib aytish mumkinki, bu yerdagi nafaqat insonlar yakson qilingan, bu yerdagi binolar ham yakson qilingan. Bundan endi saqlanib qolgan butun qolgan binolarni e'tiborsiz qoldirilgan. Otxona, spirt zavodi, xudosizlar jamiyati qilib turli nomunosib maqsadlarda foydalanilgan ekan. Asrlar mobaynida shahar qanchadan qancha vayronagarchiliklarga uchragan bo'lsa-da, Qo'qonda Farg'ona vodiysidagi boshqa shaharlarga nisbatan me'moriy yodgorliklar bugungi kungacha ko'p saqlanib qolingan.
Bugungi kunda shaharda 30 ga yaqin yirik tarixiy inshootlar madaniy yodgorlik sifatida e'zozlanadi. Bu inshootlar asriy e'tiborsizlik natijasida jiddiy ta'mir va qayta qurishga muhtoj bo'lib qolgan edi. Ammo mustaqillik yillarida rekonstruksiya qilinib, asl ko'rinishiga monand tiklandi. Ya'ni bu yodgorliklar ikkinchi hayotini yashayapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ularning eng mahobatlisi Xudoyorxon saroyi. Shahar markazida tepalik ustida barpo etilgan ulkan saroy Qo'qon ordasi 19. asr me'morchilik yodgorliklari ichida eng ulkani, eng mahobatlisi hisoblanadi. Bu ulug'vor saroy Qo'qonning tashrif qog'oziga aylangan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu mahobatli inshootning ta'rifi va tavsifi bizga, ammo biz bugun ulug'vor yodgorlikning manbaviy asoslariga to'xtalishni niyat qildik. Mana bu urda Xudoyorxon urdasi Xudoyorxonning 3-chi marta taxtga o'tirgan paytida qurilishi boshlangan ekan. Endi Mirzo Olim Toshkandiyning Ansobus Salotim va Tavorixul Havoqin asarida Mahmud Hakim Ayfoniyning Xullas Tavorix asarida keltirilishicha bu urda Xudoyorxondan avvalgi katta bobo kolonlari bo'lgan xonlarda Muhammad Alixon qurgan Zarnigor nomli qasrni o'rniga qurilgan ekan. Endi Chor hukumati paytida mana shu hududda, ya'ni Urdani mana bu janub tomoni, g'arb tomonlarida garnizonlar qurilgan ekan. Ya'ni soldatlar uchun ichkarida o'sha amaldor harbiylar oilasi bilan yashagan bo'lsa, tashqarida, ya'ni ichki urdaning tashqari hovlisida garnizon qurib, soldatlar yashagan ekan. Buni arxiv fotolarda rasmlari bor, o'sha muayyan binolar qurilganligi. Endi bu shimol tomonida o'sha harbiylarni ikkita xaritasi plani chizilgan, ya'ni urdani plani shu harbiy topograflar bo'lmish Varanets va Borisovskiylar tomonidan 1876-78 yillarda butun to'liq qal'a rasmi plani tushirilgan ekan. Mana shu planni sinchiklab o'rganganimizda qayerda nima borligi, 3 ta saroyni joylashuvi, sharqdan g'arbga qadar to'g'ri o'qda 3 ta darvoza joylashgani. Uning bu 3-chi darvoza bo'ladi. 3-chi darvoza 3-chi saroyga kirish, olib kirish yana unga qadar 2 ta darvoza, 2 ta saroy bo'lgan. Birinchisida qurolsozlar, omborxonalar, oshxonalar, sartaroshxonalar joylashtirilgan bo'lgan. Endi mana bu shimol tomonida bo'lsa, o'sha xaritada keltirilishi va Qo'qon xonligi tarixiga oid asarlarda tarixi shahruhiyda keltirilishicha shimol tomonida Madrasai Oliy nomidagi Xudoyorxonning tomonidan qurilgan madrasa bunyod etilgan ekan alohida hovli bilan keyin o'sha xon daxmasi qurilgan ekan. Bular hozirgi kunda saqlanmagan urdani garnizon qilish jarayonida shimol tomonga soldatlarni davolovchi umuman o'sha shifoxona qurilish maqsadida u yerga o'sha madrasani buzmoqchi bo'lishganda bu endi mahalliy ma'lumotlar Qo'qon shahridagi ulamolar Chor hukumati
mas'ul hukmdorlarga kelib iltimos qilishgan ekanki, bu yerda madrasa bor, yonida dahma bor, ruxsat beringlar, mayli sizlar shu narsani lozim topibsizlar, buzmoqchi ekansizlar, mayli buzinglar, lekin bizga ruxsat beringlar, bu biz uchun qadrli insonlar. De hokini ko'chirib dahmaga olib borib dafn etsak deb ruxsat olib, bu Xudoyorxon qurgan dahmadagi marhumlarni hokini ko'chirib Qo'qon xonlari o'sha Norbutabeklar dafn etilgan dahmaga qayta dafn etib ko'mishgan ekan, alohida qabr qilishgan ekan. XIX asrda Qo'qonga tashrif buyurgan elchilar, sayyohlar, harbiylarning kundaliklarida, esdalik nomalarida o'rda to'rt qismdan, ya'ni tashqi, o'rta, ichki va bog'dan iborat bo'lganini yozib qoldirishgan ekan. Umuman o'sha davrda o'rda 8 gektar maydonni egallagan, uning atrofi mustahkam qala devorlari bilan o'rab olingan ekan. Qala devorlarining tashqi qismi esa suv to'ldirilgan xandaqlar bilan o'ralgan. Umuman tarixda ma'lum bejizga o'sha suv to'ldirilgan xandaqlar barpo etilmagan, ya'ni yo'l kelganda xandaqlar eng mustahkam himoya vositasi bo'lgan. Bugungi kungacha saqlanib qolingan ichki saroy o'rdaning eng asosiy qismi bo'lib, 1 gektar maydonni egallaydi. Saroyga 40 metrlar chamasi uzunlikdagi va kengligi 6 metrdan iborat pillapoya qiya yo'lak bilan chiqilgan. Qurilishiga Qo'qon va Buxoro xonligining eng yaxshi ustalari jalb qilingan. Har bir usta o'z vazifasini mohirona bajarganini saroyning betakror bezaklari hamda bezak qadar matnlarida ham ko'rish mumkin. Saroyning asosiy 3-chi qismi rezidensiya deydi, o'sha xon o'tiradigan joyi. Peshtoqda tepasi mana ikkita tomondan ikkita guldasta eng chetidan kalta minoralar bilan guldastalar bilan mahkamlangan. Peshtoqda o'zi darvozaxonasi ham alohida guldasta bilan mahkamlangan. Ravoqlaridagi shakllarga qarasangiz, hech qaysi takrorlanmagan. Masalan, Buxoro, Samarqand, boshqa joylardagi shunaqa me'moriy obidalarga e'tibor qilsangiz, naqshlari simmetrik holatda takrorlanadi. Lekin bu Qo'qonga xos uslubmikan? Naqshlari hech qaysi takror qilinmagan. Koshinlari ham e'tibor qilsangiz, bir o'ziga xos Qo'qon hunarmandchilik koshinsozlik maktabini bir namunasi qadar namoyish etib turibdi o'zini. Darvozaxonaning tepasida G'ofur surasini 16 oyatida olingan kalima mana bu o'ng tomondagi lavhani ichida joy olgan. Undan keyingi lavhada Arka Oliy Said Muhammad Xudoyorxon deb turib, uni tepasida mana sana 1278 hijriy yozilgan. Ikkita tomonga she'r yozilgan tarix xronogramma, o'ng tomonda mana Xudovando bigardoni baloro ziofat xoniga hidori tumoro bahaqqi har dugi suyi Muhammad zabun kardam zabar dostoni moro degan she'r yozilgan, ya'ni ma'nosi ey Allohim, bizni boshimizga kelgan balolarni daf qilgin, ko'targin, ofatlarni o'zing daf qilgin. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni har ikki kokillarini haqqi ularni yer bilan yakson qilgan. Duolarda iltijo qilish borda, sherda ham shu ikki kokillarini haqqi deb, ya'ni o'sha kokillarini vasila qilib turib duoni mustajob bo'lishini so'raladi. Ana o'sha bizni bir diniy an'analarimizdan biri o'z ifodasini topgan. Peshtoqning chap tomonida ikkinchi to'rtlik joy olgan. Har bir mana bu havorang lavhani ichida bittadan misra o'z o'rnini topgan. Undagi misralar quyidagicha joylashtirilgan. Tarozandayi naqshi behzod soz, chu oroz bar lavhi koshi taroz. Maro gu tarixash naqsham nagu bafarmoni Sayyid Xudoyor gu. Mana shu oxiridagi bafarmoni Sayyid Xudoyor gu. Bu yerda ham boya aytganimizdek tarix xronogramma o'rin olgan. Uni abjad hisobidan 1287 milodiyga o'girganda 1870 yil sana kelib chiqadi. Bu saroyni oxirida haram qismi bo'lgan. Hozirgi kunda faqatgina mana shu pandus bilan 40 metrli pandus bilan ko'tariladigan saroy Xudoyorxonda salomxonasi, zarbxona, masjidining bir qismi va orqasidagi shahzodalar yashaydigan xonalargina saqlanib qolgan. Saroyning oxiridagi o'sha malikalarga atalgan
xosxonalar haram qismi ham ikki qavatli haram qismi ham bizgacha yetib kelmagan. Saroyga kirish darvozasi nihoyatda nafis. Xudoyorxon davrida barpo etilgan bu eshiklar asl holini yo'qotmagan. Ichki saroyga mana shu mahobatli darvoza orqali kirib borilgan. Bu darvoza ham o'sha o'zini qadimgi darvozasi, ha, Muhammad Panghoziy degan usta tomonidan yasalgan. Keyinchalik Qo'qonlik usta Qodirxon Haydarov tomonidan ta'mirlangan. Shu'rolar davridan boshlab bu yer bir necha marta ta'mirlab borilgan. Ana endi darvozani tepasidagi o ravog'di bag'ali deydi. Ikkita uch burchaklik naqshda islimiy naqshlarni ichiga e'tibor qilsangiz, arab harflari ko'rinib qoladi. Mana shu harflarda ham tarix xronogramma joylashtirilgan. Unda forscha 2 bayt, bu tomoniga baytning boshi, o'ng tomoniga, chap tomoniga baytning ikkinchi misrasi joylashtirilgan. Ashusnu karam me'mori donoi xirat chap tomondagi shaklda ichida esa uning davomi gov dargusham tarab ijodi xayrul munzili. Mazmuni esa aqlning dono me'mori husn va karam yuzidan qulog'imga shodlik manzilini beruvchilarning eng yaxshisi deb aytdi. Mana shu joydagi xayrul munzilin ya'ni manzil beruvchilarning eng yaxshisi Alloh nazarda tutiladi. Bu jumla Qur'onning Mu'minun surasi 29-oyatiga ishora talmih qilinmoqdaki, mazmuniga qaraydigan bo'lsak, mana shu makonni eng yaxshi makonlardan biriga aylantirgan, ey Allohim degan duo manshetga joylashtirilgan. Saroy eshiklari ochildi. Uning ichidagi o'tmish, inshootning muhtasham xonalari haqida esa keyingi dasturimizda ko'rsatamiz.